bor otaxon qani bir kampirimni sinab ko'raychi, mani qanaqa sevarkan, o'zini o'ladigan kasalga solib. Kampir onasi buyoqqa o'ladiganga o'xshamay yaqinlashib qoldi. Men o'lgandan keyin o'rtog'im Abror bor-u, o'shanga erga teg desa, voy otasi nima deyapsiz, o'lmang avvalom bor, men Abrorga erga tegmayman. Xotini o'lganiga 20 yil bo'ldi, tegsang tegaver, roziman, xafa emasman. Yo'q, men o'qishga tegmayman, chunki Zohid o'rtog'ingizga va'da berganimga ham ro'parasi 10 yil bo'ldi degan ekan. Endi mana yoshingiz o'tgandan keyin endi to'rsangizsam qizlarni uzatdik, kuyovlar bor, nevaralar bor. To'ylarga borib qolsam shunaqa o'yinga tushkim keladi, shunaqa raqsga tushkim keladi, havasim keladi. Ayniqsa xorazmcha bo'lgan paytda zo'rg'a o'tiraman. Lekin ular yo'q, uyalas odam raqsga tushgan oqlay, shu o'zimni ichimdagi energiyani chiqarib yuborishda yangi yo'lini o'ylab topdim. O'tirgan joyimda o'ynab tashlayapman. Qo'llarni tashlayapman kerak bo'lsa. Bu joyda turib, terlab shu o'ynash shart emas ekan. Endi bilib oldim hozir. Qayerda bo'lsin? Shunaqa o'yin bilan o'ynab yuboribman. Endi mana shu raqsga men qo'limdan kelgancha ko'rsatib beraman. Muzika bormi xorazmcha? Qo'yib yuboring. Qancha qarab tursa uyda egasi qo'lida qopqon ko'tarib ketayotganmish. Sichqon shunday ko'ribdi-da, to'g'ri yugurib tovuqqa kelibdi. Tovuq debdi. Uyda egasining qo'lida qopqon ko'rdim. Qo'sh, bu qopqon bilasan, odamga qo'yilmaydi. Bu qopqon hayvonga qo'yiladigan narsa. Sen ham hayvon, men ham hayvon. Bir ish, bir nima chorasini ko'rishimiz kerak desa, tovuq bunday qarab, "Kallang bormi?" debdi. Qachon ko'rgansan? Qopqonga tovuq tushgan. Bu seni tashvishing. Bu seni muammo. Desa bechora sichqon yugurib qo'yga bordi. "Ey qo'y" debdi. Uyda egasining qo'lida qopqon ko'rdim. Qopqon bo'lsa hayvonga qo'yiladigan narsa. Sen ham hayvon, men ham hayvon. Bir narsa qilishimiz kerak desa, qo'yimda qarab kulib, "Menga qara, sichqon, qachon ko'rgansan qopqonga qo'y tushgan? Bu seni muammo. O'zing hal qil" desa, bechora sichqon yugurib borib sigirga bordi. "Ey sigir, uyda egasining qo'lida qopqon ko'rdim. Qopqon bu hayvonga qo'yiladigan narsa. Sen ham men ham hayvonmiz. Bir ilojini qilishimiz kerak" desa, sigir aytibdi, "Qopqoning tuyog'imga ham sig'maydi-yu sichqon. Bu seni muammong" desa, sichqon poylab tursa, qopqonga ilon tushibdi. Uyda egasining ayoli, "Ilonni olaman" desa, ilon uyda egasining ayolini qo'lidan chaqiribdi. Tabiblar kelib, muolajalar qilib, haligi xotinni ko'rib bo'lgandan keyin uyda egasiga qarab, "Ancha xollarni yo'qotibdilar. Bitta tovuq sho'ra qilib bersangiz, ancha kuch bo'ladi" deb birinchi tovuqni so'ydi. Keyin odamlar kelib ko'rishi kirishi bo'lgan ekan, uyalib qolmaylik deb qo'ydi so'yibdilar. Haligi ayol dunyodan o'tib qolgan ekan, butun qishloq chiqqanda sharmanda bo'lmaylik deb sigirni so'yibdilar. Chetda sichqon turganmiş. "Men sizlarga aytdim-ku, qopqon ko'rdim. Qopqon, qarang. Xizmatda bir zamin bizga, falak bizga. Vatan degan shunday go'zal chaman bizga. Yaxshi yashab nega shukr demaymiz goh? Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Ko'rdik o'zga yurtning odamlarin. Xotirjam bir bosolmaydi qadamlarin. Haqning bergan bizga shunday karamlarin. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? To'ylar qilib yayramoqda elimiz ham. Mehnatdan hech tolganim yo'q belimiz ham. Gohida sal injiroqda filimiz ham. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? O'zga yurtda ko'pdir darddan tolgan bellar. Yo'qvandlik balosidan kuygan ellar, og'uniki emas, oxuniki bizni yerlar. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Tunda yotib, tongda yana tursang omon, ayt, buni nesi yomon, nesi yomon? Yaxshi yashash uchun bor-ku barcha imkon. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Xudoga shukr, oilalar mustahkamdir. To'rt mucham sog' bo'lgandan so'ng nimam kamdir?
noshukurning ko'rgan har kuni g'amdir. Bundan ortiq yana nima kerak bizga? Bundan ortiq.